Bugun shunaqa skuter kelibdi. Zamok yo'q, mana bunaqa zamok переделка qilib qo'yamiz. Bu 3 tali, bunda o'zida tanklarniki 4 tali bo'ladi. Zavod ham bo'lmayapti. O'shani ham bir ko'rishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib chiqamiz rezultat oxirida. Mana shu yana bitta proyektimiz oxiriga yetdi. Nima qilindi? Zamok qo'yildi. Yarmi yo'q, chala-chulpa, xullas, bilmayman, egasi qayerda qoldirgan buni. Bunga yangi karburator, bunaqa yangi karburatordan qo'yib yuborildi. Bilganlar biladi qanaqa karburatorligini mana. Xullas, zavod qilamiz, a? Ovoz baland lekin tugadi.